Jalolobod, Qirg'iziston, kurort. Mana ejam kelibdir mana O'zbekistondan. Sekin kurortda yuramiz mana aka. Davron. Davron aka. Sizga jo'nataman. Keyin nimaga chiqarib qo'yaman, internetga chiqarib qo'yaman, internetda ko'rasiz. Bayog'ini ko'rib turasiz bayog'larni? Ha, ko'raman. Seni topolmay qoldim aka. Ata aytmab desangiz chiqadi. Haligi YouTube'dan ata aytmab desangiz chiqadi. Bilib ol sen. Ukangiz ham ko'rib tur YouTube'da. Ko'ribmi? Biza kuldimi? Mana. Mana. Bor ekan deydi. U o'zini emas edi, birinchi chirib. Ha, mana начальник, kurort начальник shu ana. Qaysi? Ana. Ha, shuda. Ha, Xudoga shukur. Начальник. Boriga shukur. Shunday haligi 2 yashar kichkina bolasi.